Assalomu alaykum bizning YouTube'dagi hurmatli obunachilar. Qora Gentra keldi egadan. Bir qarindoshning mashina 49 ming yurgan avtomat, eng full varianti, сиденье lar ham hamma qizadi. Hamma narsasi bor ish qilib. Metan ham qo'yilgan, 4 yumshoq balon. Mashinamizni narxina keladigan bo'lsa, краска lari toza. Mashina narxi 170 million so'm. Bankda to'g'ri 170 million so'm krediti bor, to'g'ri to'lab, oldingizda o'tirib haydab ketaverasizlar. Egasi shu-da. Kimadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, Xushnud Avtoda turadi. Kredit atib bo'lmaydi, lekin kreditini ilib qaytadan kredit atganda, может, bir 20 millionlar bilan chiqsa kerak. Ana shunday variantlar ham bor. Endi sizlarga yangilik bor bir ikki. Nissan X-Trail degan mashinamiz keldi. Bu mashinadan avval ham akkab sotganman, bilasizlar. Xuddi shunday 2008 yilda ishlab chiqarilgan, 2007 yilda ishlab chiqarilgan eng full varianti. Benzindan, краска lari 100% toza, белый жемчуг, ya'ni Pradolan цвет idan. O'zi shulara yaqin nada ishlab chiqarilgan bu narsa. Раздатка lar hamma ishlaydi, ikki xil пониженный si bor, to'rt taraf ham tortadi. Lyuklar ham bor, keyin dapasini свет lar ham yonadi. Shu dapasini свет laridan yonadi, do'stlar. Ichini ko'radi. Dim full etib ishlangan bu, do'stlar. Bahosina keladigan bo'lsak, 165 million so'm. Bir Cobalt minmaysizlardan shu katta bahaybat mashinani minsangizlar bo'ladi. Benzin дальний da 7-8 litr, ko'chada, shahar ichida 9 litr yeydi ekan. Avtomat коробка. Depalikka chiqasizlarmi, tog'da yuraysizlarmi, to'rt tarafi tortgandan keyin ketaveradi, umuman farqi yo'q. Охота ga dim qulay. Yine bu narsalarni охотник lar ko'rishi kerak. Qiziqadiganlar to'g'ri tepadan chiqib otadigan etib o'ng'aylab ishlangan ekan bu. Buni tushungan odam tushunadi, bu mashina hamma uchun emas, do'stlar, hamma uchun emas. Bu narsa o'zi ya Niva, ne minadiganlar, Prado minadiganlar biladi bu narsani. Yani diskalar ham o'zini diskalari, чистый original, bir yerini ham kilit tegmagan, top toza hamma yeri. Benzinda umuman kilit tegmagan. Captiva'miz 2017 yilda ishlab chiqarilgan, lekin пробег i 150 ming yurgan. 150 ming yurgan Captiva'ga o'xshamaydi. Men ham mashina ajratishni bilaman, ko'pchilik ko'rsa biladi. Yine umuman torpedalari hamma o'zi матовый bo'lib turibdi. Dim yaxshi qarab haydalgan. Ko'p odam minganda isho'rına qaraydi. Isho'rlari yirtilib ketadi 150 mingda. Top toza yurgan mashina. Haqiqiy пробег. Mashina bahosi 330 230 million so'm, do'stlar, 230 million. Bu bir vaqtlardagi baholarga tushib ketdi. 230 million so'm aynan shu qop-qora bahaybat narsani olib ketaverasizlar. Xohlasangiz kredit emassak bo'ladi. T55 modelimiz Bestune. Bu ham zo'r narsa. 47 ming пробег yurib turibdi. 2022 yilda ishlab chiqarilgan eng zo'r varianti. Turbina motor menimcha bular. Yurishlarini вообще gap yo'q. Men bu narsani tamom narsani tushunmayman. Ya'ni narsa Nav deydi, motorini nechalik 1.6 mi, 2lik mi vajlarini tamom tushunmayman. Tushunadiganlar bo'lsa yozib ketinglar. Lekin ichlari dim chiroyli. Uzun tom. Bellar ham yumshoqgina, qattiq emas. Mana bu ikkinchi qatori. Ham tushadi. Кожа. Сиденье lar dim chiroyli. Hozir orqasini ham ko'rsataman. Bu bahosi 230 million so'm. Agar pul naqshtir bo'lsa, может, bir so'm yarim so'm ustida qaytib bersak bo'ladi. Keyin bunda 555 million so'mga Kia K8 bor. Olaman men shu mashinada bilganlari Kia K8 bor. Спортивный mashin. Dum katta, uzun akuladin. Qarang buni uzunligini. Eldi tomonlarini. Lakkami, akulami shularni eslatadi yine. Yurgan пробег i 50 ming yurib turibdi. Краска lari top toza, benzinda. Bahosi dollar hisoblaganda 44.600 dollar. Agar so'm olganda 555 million so'm. Buna ham qiziqadiganlar topiladi. Ko'ringlar. Endi 2021 yilda ishlab chiqargan qop-qora Equinox. 4 tane yumshoq balonlari bor. Metani bormi yo'qmi ko'ramiz. Propan ham, metan ham ko'rinmadi. Benzin ekan. Yana ichki holatlari, salon holatlari. Knopkada yopiladi arkasi. Bahası 330 milyon so'm. 330 milyon so'm. Equinox. Hozir dim zamon talabi shu mashina bo'lib turibdi. Sal puli yetgan shu mashinadan olib minib turibdi. Kelib ko'rib olaverasizlar. Keyingi mashinamiz Hyundai Accent bo'ladi. Bu avtomat коробка. Avtomat коробка. Краска bir пятно si bor bo'lgani. Doğru shu справка lari bilan turibdi yine. Doğru salondan alıngan narsa. Yurgan пробег i 150 ming yurgan. Haqiqiy пробег, задний kameralar, hamma narsasi bor. Diska, balon yumshoq, benzinda. Bu shahar ichida ham 6-7 litr buni расход i. Tigo'dan sal ko'p yeydi bu ani. 12 dan kam yeydi. Lekin bu mashina motoridan milliona garantiya berilgan. Tushunadiganlar bo'lsa, bir yozib ketsangizda kommentariyada dim xursand bo'lar edik. Haqiqatdan shundaymi yo bo'sha yuringmi deydi-ku. Avtomat коробка, Pioneer magnitofon, kolonkalar ham dum akustikasi dum chiroyli chiqqan. Endi bu mashinalarni sizlar hozir motor qismini men ko'rsatib olmadim. Qaytadan endi qaytib motorlarni ko'rsatamiz. Bu andagi mashinalarni hammasini обзор lari bor sizlarda, ko'rgansizlar. O'shadagi ullu mashinalarni bir обзор etamiz. Yana motoruna qarang, top toza turibdi, 1.6. Endi Equinox'dan motorini ko'rsataman sizlarga. Qiziq bo'lsa o'tirasizlar. Aa, qiziq bo'lmasa yarashtirma etkimsiz deydi-ku. Bir qo'l bilan achish ham qiyin ekan ya motor. Equinox'nik. Top toza turibdi. K8 ligini ochib bilibman. O'zi top toza bu narsa. Buni bir ko'ramiz ishvajligini. Bismillahirrahmanirrahim. Benzin motor bilasiz tag'i Bestiyonni tushunadi, odam tushunadi. Buni dim yaxshi ko'rib haydaydi ekanlar Toshkentda. Ya motorlar. Qarang. Mazza bo'lib turibdi, свежий bo'lib, paket bo'lib. Captiva'nikini ham bir ko'ramiz. Mashinani shu nechik zo'rligini motorni vidi aytadi. Motorni vidi o'zi mana shunday mashinman deb aytadi o'zi. Shunday deb mazza bo'lib turadi o'zi. Top toza bo'lib, toza mashina. Endi Nissan'nikini ko'ramiz. Yumshoqqina ochilishlari. Parına qarang, yalpillab turishini. Toza mashinada. Ko'p odam Prado qidirib yuribdi hozir 15 ming dollara yo'q. 17-18 ming dollar. Ina bu mashina turibdi sizlar ina. Arzimon bir 13 ming dollara. Ko'ringlar. Asa hammangiz kutib qolamiz. Xushnud Avtoda hammani ishlarini omad. Videomizda kamchilik bo'lgan bo'lsa, yozib o'tsangizda keyingi safar to'g'irlashga harakat qilamiz. Mayda mashinalar bilan nau desam ekan, baholarni aytib o'tsam bo'ladimi? 95 million so'm, tonirovka ruxsat, metan hamma narsasi bor. 110 mingmi, 120 ming yurib turibdi. Mexanika 160 million so'm, 23 6 ming пробег yurib turibdi. Top toza, qop-qora. Qizil 107 million so'm, avtomat коробка Gentra 15. Cobalt 2015 yil 106 ming yurib turibdi, 95 million so'm. Har qaysi uchun bo'lak bir обзор so'rasangiz telefonda tashlab ham beradi bolalar. Keyin 2020 yil ikkinchi pozitsiya 126 ming yurib turibdi, 125 million so'm kelishib beramiz. Agar shu mashina qiziqsangizda 115 milliongacha tushib beraman naqd pul bo'lsa, lekin bu срочный pul zarur egasi. Keyin bu mashina sotildi. Nexia 3 qazini to'g'irlab qo'y, manga ko'rinmaydi. Ikkinchi pozitsiya 2018 yilda ishlab chiqarilgan 82 million so'm. Xullas 18 yil Nexia 3 82 million so'm. Keyin 2018 yilda ishlab chiqarilgan 110 ming yurgan 97 million so'm avtomat. Majigar pul hamma narsasi bor. 2020 yilda ishlab chiqarilgan Spark 70 ming yurib turibdi. 90 million so'm. Spark 93 million so'm 2019 yil 74 ming yurib turibdi. Keyin 2011, 3 pozitsiya, 190 ming yurib turibdi, metallari bor, 55 million so'm. Nexia 2, 120 ming yurib turibdi, 14 yilda ishlab chiqarilgan, majigar pultlari bor. Ikkinchi pozitsiya, полулюкс variant, простой emas, 62 million so'm. Zo'r mashina shu mashina. Любой odamga garantiya ish ikki Nexiaga. Ina bu Nexia'ni 73 million so'm aytib beramiz. 100% родной, 90 ming yurib turibdi, 2015. Kuzovi 2016, 100% родной. Arkin zanglari ishlangan. Bergimiz 2012, 190 ming yurgan, 50 million so'm. 48 aytib naqd pul bo'lsa beramiz. 2011 Matizimiz 38 million so'm, yaxshi holatda mashin. Uni bahasi 43 million so'm aytib bersa bo'ladi ekan. 2012 dim toza mashina ekan bu. Kelib ko'raverasizlar. Bu mashina sotilmaydi. Bir bu mashina sotiladi, 125 million so'm bitar, 12 yil. Endi Damazlar ham bor arkada ozgina, ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Damazimiz zo'r holatda, 2019 yilda ishlab chiqarilgan, 170 ming yurgan, 100% родной, 63 million so'm. Metal hamma narsasi bor. Ina bu 30 million so'm. Egani o'zini qo'ygan bahasi. Damaz 2021 yilda ishlab chiqarilgan, 73 million so'm. Bu ham zo'r bahoda turibdi ekan. Shunga ham qiziqsangizlar bo'ladi. Metan hamma narsasi bor. Nexia 3, 98 million so'm, 2019. Naqd pul bo'ladigan bo'lsa, shu mashinani 90 millionga berib beraman. 2019 yilda ishlab chiqarilgan, egasi срочный pul zarur, 90 million so'm bo'lsa ham berib bering, Xushnud dedi. 90 million so'mga berib beraman. Qiziqsangizlar kelinglar. 102 ming yurib turibdi, 19 yil, majigar pult hamma narsasi bor. Краска si bir kreloni chap krelida пятно bor, bo'lgani. Matizimiz 2006, dim zo'r состояние si. Haqiqiy haydab ko'rdim, 29 million so'm. Haqiqiy vaj. Agar shu mashinani olib turib gap topsangizlar, men garantiya beraman, pullaringizni qaytarib beraman. Bir oydan keyin ham farqi yo'q. Yine bu mashina 50 million so'm bitari. Mashinani hech yerida kamchilik yo'q. Motoridan, kuzovidan, akkumulyatoridan bir dona depadan karush tushgan yeri bor bunda. Shuni boshqa narsa deb o'ylab yuribman odamlar, bilmayman. Vakuumchiga olib borib, общий aryanında ozgina, beranda ozgina bor ekan, 800 ming so'mga o'g'irlab beraman dedi. Boshqa kamchilik yo'q. Alasida faqat haydaysizlar ina. Bu yanında mine yani karush vana bana tushgandan karush to'kilib ketgan. Ana ko'ringlar. Boshqa kamchilik yo'q. Motorlar ham top toza. Haydab ko'rganlar уже xohladi bunidan, просто pul sili yetmay turibdi. Unda yana bir Matiz bor. 35 million so'm, 2010 yilda ishlab chiqarilgan, propanda zanglari ishlangan, yurgan пробег i 200 ming yurib turibdi. Mashinani holati dim zo'r holatda. Umuman kamchilik yo'q. Buni Matiz qator olib borish kerak. Kimadir qiziq bo'lsa kelaverasizlar. Hozircha bu mashinalarimiz shulardan iborat. Yana qiziqishlar bo'ladigan bo'lsa, endi ha, o'zim haydab yurganimda Gentra bor edi, avtomat, 2020 2019 yilda ishlab chiqarilgan. Agar naqd pul bo'ladigan bo'lsa, 123 millionga berib beraman. Ravon. 140 ming yurib turibdi, краска lari toza. Kimadir qiziq bo'lsa, o'zim haydab yurgan, ko'pchilik biladi. Metan поколение hamma narsasi bor. Ko'ringlar, foydalanib qolinglar. Omon bo'linglar.